baxtimni yo'qotdim degan qizlar xafa bo'lmanglar. Xullas, bizni to'yimizda ham qandoq xizmat qilgan bo'lsa, mana xuddi shundoq astoydil bel bog'lab mehnat qilyapman. Xuddi shunday raqslarga tushib kecha Hikmat boyagi parikmaxerskiyni puli 15 ming bo'ldi, yonimdan to'lab yubordim, bilganing yaxshi. Keyin taksiga ham 3 ming qo'shdim. O'ngda tur yo, so'lda tur, o'z bo'lsang yo'lda tur.